salom do'stlar akukalar, sizlar YouTube'dagi uz kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang sizning bosgan like'laringiz kanalni rivojlanishiga hamda ko'p insonlarni ko'rishiga sabab bo'lishi mumkin xo'sh bugun 2023 yilning 28 yanvar sanasi obunachilarimizni so'ragani uchun arzonroq yevro 5 komplekt fura narxini ko'rsatib o'tamiz unda biz video rolikni boshladik bu ekranda ko'rib turgan fura komplek sotiladi man xo'sh Schmidt prisep bilan birgalikda sotiladi tgach 2008 yil ishlab chiqarilgan yevro 5 prisep 2007-yil ishlab chiqarilgan пробег 1 million 300 ming kilometr yurgan holati zo'r ishlab turibdi avtomat karobka retardo bor deyaptilar baki 1 tonnayu 50 litrli resor oanta bor xo'sh tepasi ham ochiladi narxi kompleks ravishda qirq ming dollar deyilyapti yana kelishiladigan joy bor muhimi variant ham bor ekan to'liq ma'lumot uchun telefon nomer to'qson bilan besh yuz sakson sakkiz o'n bir sakson sakkiz hamda to'qson to'qqiz bilan besh yuz sakson yetti o'n bir sakson sakkiz telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin bu furamiz farg'ona viloyatidan sizlar bilan uzbuxoro kanali admini o'tkuriy bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha